Ro'zador odam qasddan ro'zadorligini bilib turib yeb ichib olsa kafforat vojib bo'ladi. 60 kun uni evaziga ketma-ket uzmasdan kafforatiga ro'za tutib beradi. Xo'p, ro'zadorligi esida-yu, lekin xatoan yeb qo'ydi. Misol xatoan nima degani desa, osmonga qarab baqiryotdi, og'zidan suv kirib ketdi deylik. Yo tahoratda og'zini chayqayotdi, suv o'tib ketdi deylik. Ro'zadorligi esida. Bu nima bo'ladi desa, ro'zasi ochiladi, lekin bir kunga bir kun ro'za tutib beradi. Tushunarlimi? Endi nusyon deydi, esdan chiqib, umuman ro'zadorligi esida bas odam xohlagancha yesa, xohlagancha ichsa, suv pumi, choymi, ro'zasi ochilmaydi. Balki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, Alloh uni sizni mehmon qildi degan hadislari bor. Hech qanaqangi hatto makruh ham bo'lmaydi bu narsa. Faqat esimizga tushgan paytda og'zimizda taom bo'lsa, uni tashlashimizga to'g'ri keladi. Uni tashlab olish. Kallasi zo'r ishlagan odam pulni ham zo'r topadi. Kallasi ishlagan odam buni savobni ham zo'r topadi. Men qaraydi, ertaga juma deyman, masjidga birinchi kirib, tuya so'yganni savobini olaman deydi. Bitta tuyani og'ziga kim bilan yuborasiz? Hani 3 soat odamlarni etik deb qo'yib, 20 millionlik tuyani so'yganni savobini chop ketadi. Chunki 300 deydi u. Kallasi ishlaydi. Esnab, iloji yo'lini 10:29 da bosayımı, bosmayımı, kadamını basıp o zamanki kadar var mı? Nasihata ne işmek bu? Nasihat işmeyen adam ne olur? Adamı şeytan olur. Çünkü nasihat işmeyen yani nasihat böyleyken de kulak samayken bana kalende kırk rast olmalıdır. Ya kibirlik, ya kuruk kenarda, ya oğru, ya doğru dayıdan kaçken ya narkoş ya kimdir? Ya uzun haklar işmeyen bu kipogen ne işte? Hali gel, o zaman ona kallası işsin. Bu dinimizin nasihatı otmayın kogen nasihat. Fakat hali git amanı, siz yaman mısınız, biz hava tırlayacaksınız. Ben yaman mısınız, siz hava tırlayacaksınız. Şu hala az, demek ki, ben balanı bunu akımasın, zorla yılda toplar bir taşıya kuruk sayıp da taşıya yemin o şart alı yok bu. Yok hadi misin? Yok mu? Çünkü makam var ki pişan dozluğuna su, ağrımızı kekin buruğa su. Bu dünyanın su kasanı ağrı mı? Evet ağrı. Bu dünyanın o zingen su mu, buruğa su mu? Hadis var mı? Pişan su şakı da ben. Resulullah Resulullah dedi ki zarar görüşen yok, zarar yetkizişen yok diye. O zingen zarar yetkizmeyin, buruğa zarar yetkizmeyin. Müslüman şu bu adamsın. Okutucu ayol, o'quvchilardan so'ragan ekanda kim bo'lasan deb bitta-bitta so'rasa bitta o'quvchisi men sahoba bo'laman degan. O'qituvchi ha lol qolganda ajoyib javobdi bu. Shunda nimaga sahoba bo'lasan desa, ular yaxshi odam bo'lgan ekan, odamlarga foydasi tegadigan odam bo'lgan ekan deb o'zini yoshiga nisbatan yaxshiliklarni aytib bergan ekan. Ha, bunu qattan bilasan desa, kunda kechasida onam menga shuni ertak qilib o'qib beradi. Yuryapsizmi? Bir boragan, bir yo'g'agan, it o'lib qolgan ekanda o'rniga hayoti sahoba, tarixi Muhammadiyya. Endi qara deydi, seni yoningda turib, o'zingni qonningdan tushgan, o'zingni belingdan tushgan bolangga o'zingni diningni qahramonlarini qahramon qilib ko'rsatib ber. İslom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh. Internetdagi nomlar esimdan chiqib qoldi. Internetda qanaqadir qumor o'yinlari chiqibdi. Nima deyapsizlar? Adingsmi? Nima bu narsalar xullas? Xullas o'sha. Mana bilishyapti-ku. Deganim azizlar mana telefondagi o'yinlar bor-ku. Bu kuni mana ikkinchi mavzu yana esimga tushdi. O kuni bir ona bozorda ko'z yosh bilan aytdi menga. Bolamni, o'g'limni eplalmayapman. Nimadan eplalmayapsan? Telefon o'yinida. Bu o'yinlar bor-ku. Odam bolasini gol qilishi uchun chiqariladi, bilasizmi shuni? Shuna bolalar bor, u bolachalarini qo'ying, yoshi tuppa-tuzi farzandlari bor. Bitta PlayStation kirib ketganda o'lib qoldimi deb o'ylaysizda? 12 soat ham chiqmaydi. Ko'rsangiz hani bizi sadda tilga olganda normal ne adam tabii ki. İnsan. Bitti kirib ketib, chiqmaydi qaytib. Dünyada nima qilmadi desa, brilliant, qora brilliant, tillo, platina, palon, pökün.
Malibu qimmat, u qimmat, yo'q. Hamma narsani to'plang, umrchalik qimmatga ega bo'lasiz. Har qancha pul to'plagan odamni o'ldiraman desinda, ke qo'l qo'yaman deydi. Hop ketdi. 1.5 milliard dollarmi, ke qo'l qo'yman senga deydi. Umr vaqt deganimi? Endi shu mana qabrda yotganlar o'shnaqangilariga tegishli va o'shnaqangi bolasiga borib yetkazish uchun aytilyapti bu. İnşallah bu joylarni internet tarmoqlariga qo'yamiz. Buni o'sha bolajonlar ham eshitadi va onalar ham eshitadi. Amaki tog'alar ham eshitadi buni. Qabrda yotganlar bitta la ilaha illalloh kalimasini miqdoricha umrni qiyomatgacha yalinib so'rar ekan. Qarang bitta la ilaha illalloh, la ilaha illalloh. Bu degani 1 sekunda bitta aytsa bo'ladi. 1 minutda 60 ta 55 ta la ilaha illalloh aytsa bo'ladi. Men aytib sinab ko'rganman. La ilaha illalloh, la ilaha illalloh, la ilaha illalloh. Mana ketdi 3 sekund 3 ta aytdim. Alloh qabul qilsin ilohim. Nima demoqchiman? Bitta la ila bu degani bor yana 1.5 2 sekund umrda Allohdan so'rar ekanki, shuni umr ber, bitta shuni aytib ol yana jonim olasan derkan. Endi shuni aytib turib misol qilib aytadik, "Voy inson" deydi. "Voy tirik inson" deydi. Sani qo'lingda bu bir marta emas, 10 marta emas, million milliard martalab aytadigan darajadagi daqiqa vaqtlar qo'lingda bepul naqd turibdi. Shu narsani qayoqqa sarflayapsan? Ya qayoqqa sarflading? Xudo xolasa men bitta ko'p aytganman. Men bitta siyosatga qarshi, dinga qarshi Xudoga qasam ichganman, gapirmayman Xudo xolasa. Nimaga? Yashab turgan joyingizni qonun qoidasini mensimasiz, dunyoingiz vayrona chiqadi. Diningizni mensimasiz, oxiratingiz vayrona chiqadi. Qanaqasiga bizga shunchalik emin, erkin, zo'r hayotni berib turgan bu yashab turgan vatanni qaysi rasvo odam yomon ko'rar ekan? Qani bizni yomon ko'radigan nima ish bo'lyapti hozir? Bu gaplarni umuman qanaqadir boshqacha tahlil qilayotganlar. Nimaga tushunadiganimni kelib so'ring. Men tushuntirib beraman sizga. Biz battagi maqsad xalqimiz nima qilsak yana ham farovon, yana ham zo'r bo'ladi. Ro'za tutmasangiz kofir bo'lamiz. Buni mishni bekor gapirayotgan yo'q. Birorta olimda og'zini chiqmagan gap bu. Dinni bilgan odamdan chiqmagan gap bu. Bu degani nima degani? Namoz o'qimaganda ham kofir deydi, hajga bormaganda ham kofir deydi. Bo'ldi, Alloh farz qilgan ishni qilmaganda kofir deydi. Ha, bizi mazhab boshimizdan boshda u kishimdan keyingi hamma olimlarimiz nima deydi? Biz ahli qiblani payg'ambarimiz alayhisolamning ham hadislari bor. La ilaha illalloh degan odamni hech qachon kufr bilan ayblamaymiz. Sabab biz aqidada, biz e'tiqodda, Maturidiya e'tiqodida gunoh bilan odam kofir bo'lmaydi. Gunoh bilan odam kofir bo'lmaydi. Shuni bilib olinglar. Azizlar, bu dod deydigan gap bu. Ko'ryapsizmi? Dod deydigan gap. Musulmon bo'lma, o'l o'shunaqa mashinalar, haromxo'rlar. Endi qattiq ham gapirish kerakda. Endi qachongacha siz namoz o'qisiz jannatga kirasiz, la ilaha illalloh jannat, jannatga kiradigan ishda to'lib ketdi gaplar endi. O'zimizni xuddi Firdavsda o'tiradigan bo'lib tutadigan bo'lib qoldik. Namoz o'zi bilan hech qachon jannatga kira olmaymiz. Do'p kiyib spa bo'lib yurishni o'zi bilan jannatga kira olmaymiz. Buni Rasululloh aytganlar. Rasululloh alayhissalom aytadilarki, bu dunyoda tashqaridagi amalga qarab baho beriladi. Masalan, ruku qildi, sajda qildi, tavorat qildi, hamma yo'q zo'r, namozing durust bo'ldi deymiz. Hajga bordi, ihrom kiydi, Arafatda turdi, tavoflarni qildi, hamma yo'q qildi. Ha, haji haj bo'ldi deymiz. Endi aytadilarki, qiyomat kunida endi una baho berilmaydi. Endi qalbiga qarab baho beriladi. 2 marta hajga, 6 marta umraga borgan ekansiz, xo'p, nimaga borganingizni biz bilamiz, asl bashariyingizni. Asl bashariyingizni yaxshi bilamiz biz. Siz xolis bormagansiz hajga, xolis bormagansiz umraga, masjidga xolis ihson qilmagansiz siz, xolis qori bo'lmagansiz, xolis mulla bo'lmagansiz siz. Odamlarni o'zingizga qarash uchun, to'rini egallash uchun Qur'on yodlagansiz. O'sha yodlagan Qur'oningiz bilan do'zaxqa do'mbira bo'lasiz endi. O'sha hajiz bilan do'zaxqa do'mbira bo'lasiz endi. Bugun siz meni aldashingiz mumkin, men ham sizni aldalaman. Chunki siz ham odamsiz, men ham odamman. Alloh kim aldaladi ayting.
Men degan odam sen jinnisan sen shuni oldi. Kim Allohdan aldaladi? Kim Allohdan berkitaladi? Kim Allohga zo'ravonlik qiladi? Hech kim. U xayolida xolos. Mana Firavnlar shuna deganda manman degan. Faqala ana robbukumul a'la degan. Men sizlarning oliy robbilaringman deborgan. Men Allohman degan. Men Alloh xudomanman degan. O'zidan ketib qolganda nima bo'ldi mana? Necha ming yil o'tdi mana. Xor o'ligini yer qabul qilmagan. Muzeyda yotibdi mana. Xuddi ayiq, mishiq, itlarga o'xshab. O'ligini yer qabul qilib, bu dunyodagi xorlik bu hali. Hali jahannamda abadiy kuyishni ko'ring uni. Dada futbolga ketyapman, siz borsa o'ynasa futbol. Sog'lig'iga foyda-ku. Bu hali gaplar yo'q gaplar, ertaga gaplar. U to'p tepgan Imom Hasan, Imom Husan kallasini tepgan bo'ladi, ertachilar bor. U yo'q gap bu gap. Faqat aytaylik, shu to'p tepganingda qumor qilib o'ynamagin bola. Yutqizgan komanda stadionni pulini to'laydi deb o'ynamagin. Yoki yutqizgan komanda oshqi beradi, o'ynamagin. Bu qumor bo'ladi, lekin borgin, o'ynagin, mayli 2 soat o'yna, kel uyga. Bo'ldi, tamam. O'ynasin, kelsin. Urushma, tepishma. To'yga boraman, bo'pti, bor bola. Agar to'yga borganingda araq qo'yilgan bo'lsa, hatto o'tirma, sabab hatto jinoyat bo'ladi, gunoh bo'ladi. Ichib olib bir-biriga bir narsa tiqib qo'yadi. Borgin, agar o'shna narsa bo'lsa, qaytib kelgin bola. Tushundingmi? Tushundim, bo'ldi, tamam. Eshiron qilaman, roza tutsam sheriklarim rozani qiynab bo'lmaydi deyshyapti. Bekorlarda aytdi o'sha o'rtoqlaringiz. O'zi boshqacha javob bor edi-yu, endi bitta to'g'ri kelmaydi. Qiynalish kerak edi. Maza qilib qiynalish kerak roza tutgan odam. Ro'zadorda sharti ro'zadan avval qilayotgan hamma ishini to'xtatmaydi, dababkasiga ocharchilikni qo'shadi. Qiynalsin ro'zador odam. Chanqab och qolsin, to'g'ri, yiqiladigan darajada bo'lsa makruh bo'lib qoladi-yu. Shu asrdan keyin bir chiyillagan ovoz chiqish kerak bizda. Shuni ro'za deydim. U kansani tayda yotib olib, uni bir oy ishlamayman. U nimasi u ro'za uni? Ro'zadagi ko'zlangan maqsad och qolib, ani ochlarni tushunib, sal ehson qilib yur degan ma'nodagi bitta hikmati bor buni. O'z hikmati ko'p-ku. Bu hech qachon ro'za qiynalmaydi. Biz qiynalamiz. Ro'zasiz nimasi qiynaladi? O'sha sheriklaringizga ayting, o'zi tutmaganga yarasha aralashmasin. Ramazon oyida odam o'zini kim ekanligini bilsa bo'ladi. Ramazon oyida. Nima gelsa, chunki xo'p boshqa oyda shayton vasvas qildi, shaytondan ko'ra iymoni zaiflik qilib kurasha olmadi. Endi xo'p shaytonni Xudo olib qo'ydi. Lekin qolgan 11 oyda nima ish qilib yurgan bo'lsa, shuni qilib yuribdi. Biling eng yomon odam o'sha odam. Chunki Ramazon oyida juda ko'p odamni yaxshi tomonga o'zgarganini ko'ramiz. Halim bo'lib qoladi, yumshoq bo'lib qoladi. Urushmaydigan bo'lib qoladi, ichmaydigan bo'lib qoladi, matchga boradigan bo'lib qoladi. Uni kulmang, uni gapirmang, uni qo'l bilan ko'rsatmang. Ilojisi quchoqlab peshanasidan o'ping. Kirdimi? Hali zato qildimmi deydi-yu, zato kirdimi shu? Kiryaptimi? Ro'zani tutyaptimi? Peshanasidan o'ping. Bizda shunaqangi odatlar bor-da. Bitta yaxshi gapni gapirsa, "O, domla bo'lib qolsimi? Qoraka bo'lib qolsimi?" deydigan shunaqangi bir yiring odamlar. Kerak bo'lsa o'sha gapini ichida o'zi qora aka domla degan gapga urib ketadi.